meni markazdagi futbolchundan biroz o'ngroq deb sudan hali qo'lib o'rinda kelgancha biroq tashurmadi va biroq kasalliklar ham qaytarib yuborishdi vaziyatni bartaraflashdi. Yaptı bir yerden şey. Mana bu zarba. Hozir qanot vakilamiz joylarni o'zgartirishda Eldor Shomurodov turki bir chiqib borayotgandi, lekin qanotga qarab ketib qoldi. Zarbani amalga oshiryapti. Sayfiyev vaqtida uni ta'qib etdi hamda qarshi hujum boshlamoqchi edik, biroq o'zlari o'zamiz tomon hujum rivojlanib ketdi. Rossiya terma jamoasida yana bir burchak zarbasi sezilishni boshladi. Top nazorati borasida mehmonlar yaxshiroq ko'rsatishga erishdi. Shuning uchun ham biz ko'proq qarshi hujumda o'ynayapmiz. Shomurodov va Shunin qo'l bilan o'ynay olmaydi jarima jamoasida ham. Jiki hamda Hojimat Erkinov. Erkinovning tezligi bor, mana bu. Mana bu folga munosabat. Karavayev. Zakharyan. Eshmurodov qaytdi. Chiqib ketdi to'p tashqariga. Ali qo'lib kirib boryapti jarima maydonchasiga pas berdi. Ali qo'lov yaxshi yorib kirdi. Ortga pas bergandan keyin mana bitta harakat bilan himoyachini ashtiradi. Uzatma va gol do'stlar. 4-0. Nasaf. Futbolimizda voqealar juda ko'p aslida. Biroq qizil qumli mana bu past balandlikni qarab. Asay pasiga bildiradi. Mana imkoniyat. Bahromning zarbasi Qudus esa gol bilan yakunlanmoqda. Nasaf yozadi. Balki bu chempionlik goli ham bo'lishi mumkin.
golni ko'ramiz, keyin 19-raqamni ko'ramiz. Mana shu joyda Alukulov to'pni unga yetkazdi va Lema Cruz hozir shu tarzda to'pni